Xalqaro futbol kuni munosabati bilan Shanghai hamkorlik tashkilotining xalq diplomatiyasi markazi tomonidan Toshkentda faoliyat yuritayotgan diplomatik vakolatxonalar o'rtasida Shanghai kubogi musobaqasi tashkil etildi. Bayramonovda tashkil etilgan musobaqa ham diplomatik vakolatxonalar o'rtasida sog'lom turmush tarzini shakllantirish, o'zaro do'stlik va hamkorlik rishtalarini yanada mustahkamlashga xizmat qildi. Musobaqalarda jami 8 jamoa 2 guruhga bo'lingan holda bahslarga kirishdi. Bugungi turnirimiz shiori xalq diplomatiyasi va sport o'zaro do'stlikni mustahkamlash sari deb nomlangan. Bu yerda ko'rib turganingizdek, turli millatga mansub bo'lgan insonlar, turli yoshdagi insonlar faol ishtirok etishyapti. Bu ham bo'lsa, yurtimizdagi o'sha xorijiy mamlakatlardan kelib faoliyat yuritayotgan mehmonlarni vaqtini mazmunli o'tkazish, maroqli o'tkazish va ular bilan mamlakatimiz, yurtimiz vakillari o'rtasidagi do'stlikni mustahkamlashga qaratilgan. O'z guruhlarida 1 va 2 o'rinlarni band etgan jamoalar play-off bosqichi orqali bosh sovrin uchun kurashni davom ettirishdi. Qizg'in kechgan bahslarning yakunlariga ko'ra hal qiluvchi final uchrashuvida O'zbekiston badiiy akademiyasi jamoasini penaltilar seriyasiga ko'ra mag'lub etgan Rossiya Federatsiyasining mamlakatimizdagi elchixonasi vakillari bosh sovrinni qo'lga kiritishdi. Sport tinchlik va do'stlik elchisi deb bejiz aytilmaydi. Bunga mazkur musobaqa orqali yana bir bora amin bo'ldim. Bugungi turnirda barcha jamoalar g'olib bo'ldi deb hisoblayman. Fursatdan foydalanib, musobaqa tashkilotchilariga va tadbirning barcha ishtirokchilariga samimiy minnatdorlik izhor etmoqchiman. Musobaqalar so'ngida barcha g'olib va sovrindorlarga hamda turli nominatsiyalar bo'yicha eng yaxshi deb topilganlarga tashkilotchilar tomonidan ta'sis etilgan medal va esdalik sovg'alari tantanali suratda topshirildi. We'll be right back.